Bugungi videoda men Minecraft hardcore rejimida faqatgina bir chiziqda 100 mingta blok qazib olmoqchiman. Va yo'limda uchragan har bir rudani qazib olib, qanchalik boylikka erishishimni sinab ko'raman. Avval yer ostiga tushib olaman va ko'rib turganingizdek mening X koordinatam endi 0. Demak, men bu challenge-ni tugatganimdan so'ng mening X koordinatam 100 mingga teng bo'ladi. Demak, qazishni boshladim. Ha, bu men o'ylaganimdan ko'ra ko'proq vaqtni oladi. Yaxshi, bu bizning birinchi olmosimiz. Va yuqorida aytib o'tganimdek, men har bir rudani silktovchilik kirka bilan qazib olaman. Va keyin men 100 mingta blok qazishni tugatganimdan so'ng barcha rudalarni Fortune 3 kirkasi bilan qazib olaman. Hozircha esa davom etamiz. Do'stlar, bizda muammo bor. Men endigina mingta blok qazdim va mening kirkam sinish arafasida. Va bundan ham yomoni, men yig'ayotgan rudalarimni saqlash uchun joy ham yo'q. Shunday qilib men o'zimga bir nechta olmos kirkalarni yasadim. Ularni nezeritga aylantirdim va bir qancha XP yig'dim. Kirkalarni sehrlash uchun albatta. Va umid qilamanki, bular bir chiziqda 100 ming blok qazib olishim uchun yetarli. Keling endi enderga borib bir qancha quti yig'ib kelaylik. Shunda men barcha rudalarimni ularning ichida saqlashim mumkin. Va men qidirayotgan narsa aynan shu edi. Endi bizda 20 ta shulker chig'anoqlari bor. Bu esa biz bir nechta shulker qutilarini yasashimiz mumkinligini anglatadi. Yaxshi, endi bizda to'g'ri chiziqda 100 ming blok qazib olish uchun kerak bo'ladigan hamma narsa bor. Keling yer ostiga qaytamiz va qazishni davom ettiramiz. Faqatgina 99 mingta blok qoldi. Nega men buni qilyapman? Bir soniya, bu yerda ham yashil g'orga duch kelganga o'xshaymiz. Wow, bu ham yashil g'orda juda ko'p rudalar bor. Temir, redstone va bu yerda lapis hamda biroz oltin. Menga bularni hammasi kerak. Hoy. Menimcha men aksilotlarni eshityapman. Ularni topishim kerak. Menimcha bu ovoz bu yerdan kelyapti. Wow, bu yoqimli aksilotlarga qarang. Men ularga hech qanday yomonlik bo'lmaydi deb umid qilaman. Oh my god, bro. Oh, hell no. Baribir men bu g'ordagi barcha narsalarni qazib olishim kerak. Keling ishga kirishamiz. Ajoyib. Va bu g'ordagi barcha rudalarni qazib olganimizdan so'ng endi to'g'ri chiziqda qazishga qaytamiz. Nima bu, spawnermi? Spawner. Shoshmang, bu nima? Bu nima? Endi tushundimki, men birdaniga ikkita mob spawnerni topish baxtiga musharraf bo'ldim. Biz hali qadimiy shaharlar, konlar va hatto qal'alarni ham topamiz. Endi to'g'ri chiziqqa qaytib qazishni davom ettiramiz. Men yana bir g'orga duch keldim, lekin bu g'or juda ham ulkan. Bu degani bu yerda juda ko'p rudalar bor. Va keling hozirgacha qancha ruda qazib olganimizni tekshirib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, bizda bitta shulker qutisi emas, naqdlikda to'ldirilgan shulker qutisi mavjud. Va qarang, men atiga 4000 ta blok qaziganman. Endi biz tugatganimizdan so'ng bizda qancha ruda bo'lishini tasavvur qiling. Nima bo'lganda ham bu g'orda juda ko'p moblar bor. Shunday ekan, bu yerdan ketamiz. Va bu g'orda men ko'p narsaga erishmadim. Va 100 ming blokni to'g'ri chiziqda qazib olish qanchalik qiyin bo'lishini tushunib, to'g'ri chiziqqa qaytishga va iloji boricha qazib olishni davom ettirishga qaror qildim. Men soatlab to'g'ri chiziqda qazishdan boshqa ish qilganim yo'q. Menimcha men aqldan ozdim. Va quvonarlisi shuki, hozir 10 mingta blokni qazib olamiz. Va mana u. Shunday ekan, yozuv doskasi esa buni 10 minginchi blokka qo'yamiz. Shunda biz uning oldiga kelib erishgan yutug'imizni bilishimiz mumkin. Baribir bizda hali 90 mingta blok qolgan. Shuning uchun ishga qaytaylik. Yo'q, iltimos. Shoshmang. Nima bu? Bilaman, biz birdaniga ikkita spawner topdik, lekin bu undan ham kam uchraydi. Mayli, ko'ramiz bu yerda nechta olmos bor ekan. 1, 2, 5, 7 va 8. Va menimcha bundagi barcha olmoslar shu. Olmos haqida gapiradigan bo'lsak, men 100 ming blokni qazib olish paytida topgan rudalarimning aksariyati olmos rudasi edi. Shuning uchun men ushbu videoning oxirida qancha olmosli moqlarni yashay olishimizga qiziqyapman. Kirkani sindirdik. Yaxshi ham bir qancha zaxira kirkalar olib kelganmiz. Olmos. Qancha ekan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bu yerda 13 ta olmos bor ekan. Baribir biz hozirda 15 ming blok qaziganmiz va men 25 ming blokka erishmoqchiman. Shuning uchun to'g'ri chiziqda qazishni davom ettiraylik. Bir soniya, bu yerda lavaga duch keldik. Keling, qarshi bo'lmasangiz bu yerga ko'prik quramiz va ishga qaytamiz. Bu rostdan ham bir umr davom etadi. Keling, qazishni davom ettiramiz.
Bu abadiy davom etadi, lekin biz hozir 20 ming blokni qazib bo'lamiz. Qani va mana u. Biz nafaqat 20 ming blokni bosib o'tdik, balki bizda 6 ta to'lgan shulker qutilari bor. Va rudalar haqida aytadigan bo'lsam, men bu challenjni tezroq tugatgan bo'lardim. Agar men to'xtab har bir rudani qazib olishim shart bo'lmaganida. Aytmoqchimanki, to'g'ri chiziqda 100 ming blokni qazib olish yetarlicha uzoq davom etadi. Shuning uchun har bir rudani qazib olish orqali men faqat o'zim uchun ishlarni qiyinlashtiryapman. Baribir keyingi bekatimiz 30 ming blok. Shuning uchun olg'a. Faqat bu olmoslarni qaziganimdan keyin. Bu yerda faqat ikkita ekan. Yaxshi, ketdik. Xuddi shunday, yana 10 ming blok qazib olindi. Demak, biz yo'lning yarmiga yaqin qoldik. Keling, katta yutuqlarga erishishda davom etamiz. Bu men ko'rgan eng g'alati shaxtadir. Aytmoqchimanki, u yonmoqda. Va men bu narsa hayratlanarli emas deb o'ylaganimda, bu yerda zombi spamlarga duch keldim. Va sandiq ichida, sandiq ichida 3 ta musiqali disklar bor. O'ylaymanki, biz bularning barchasini topib omadga erishdik. Va ularni shulker qutilariga joylayman. Bu g'orda ulkan ametist geod bor. Bu juda yoqimli. Men 50 ming blokni qazib olishga tobora yaqinlashib borayotgan edim. Va men bu ishning yarmini ko'rib yetarli xulosa qilishim mumkin edi. Shunday qilib minglab rudalarni qazib olish va son sanoqsiz bloklarni sindirish davomida bu sodir bo'ldi. Qani va 40 ming blok. Biz 10 ming blok yarim yo'ldan uzoqdamiz. Men soat demay soat, kun demay kun shu to'g'ri chiziqda qazimoqdaman. Rostini aytsam, bu challenjda shunday lahzalar bo'ldiki, men buni imkonsiz deb o'yladim. Lekin biz yarim yo'lga juda yaqin ekanligimizni ko'rib, yuzimda katta tabassum paydo bo'ldi. Menimcha bu challenge meni aqldan ozdirdi. Baribir biz boshqa g'orga duch keldik. Bu ajablanarli emas. Va bu yerda millionlab moblar va yuzlab rudalar mavjud. Va albatta bu rudalar bilan to'lgan yana bir shulker quti. Biz bularning barchasini Fortune 3 kilkasi bilan qazib olsak juda boyib ketamiz. Lekin biz 100 ming blokka yetgunimizgacha bo'lgan barcha rudalarni qazib olishimiz haqida o'ylab ko'ring. Qancha qo'yganini tekshiramiz. Xudoyim, biz haqiqatan ham 50 mingni uramiz. Qani bolalar, men qancha vaqtdan beri qazib olganimni bilmaysiz. Bu xuddi yillardek. Mayli, yana biroz qaziymiz va biz 100 ming blokning yarmiga yetib keldik. Endi biz ushbu challenjni yakunlashimizdan va 100 ming blokka yetishimizdan oldin men bu rudalarning barchasini joylashtirishim kerak, chunki shulker qutilarda bo'sh joyimiz tugamoqda. Va baxtimizga menda ajoyib g'oya bor. Demak, uyga boramiz. Mana uyga qaytdik. Men har bir rudaning ulkan versiyasini qurmoqchiman. Keyin men to'plagan rudalarni gigantlar ustiga qo'yishim mumkin. Bu nafaqat ajoyib ko'rinishga ega bo'ladi, balki biz to'plagan har bir rudaning miqdorini ham ko'rsatadi. Endi menga ulkan rudalarni qurish uchun joy kerak bo'ladi. Buning uchun men ularga shu yerda ulkan orol qurishim kerak. Endi buning uchun biz bir qancha loy yig'ishimiz kerak. Va bu loylardan foydalanib biz orolni qurishni boshlashimiz mumkin. Yaxshi, bizda ulkan rudalarni qurish uchun joy bor. Keling, ularni qurish uchun zarur bo'lgan resurslarni to'plashni boshlaymiz. Buning uchun biroz jun, keyin terakota olamiz. Shuningdek, bizga turli xil rangdagi betonlar kerak bo'ladi. Va beton mashinasi tufayli bularning barchasini tezda olishimiz mumkin. Bizga kerak bo'lgan yana bir narsa bu deep slate va bizga kerak bo'lgan barcha tasodifiy bloklarni olaman. Yaxshi, bizda hamma narsa bor. Keling, har bir gigant qayerda bo'lishini belgilab chiqishdan boshlaymiz. Aytaylik, mana bunday. Endi biz gigant olmos rudasini yasashdan boshlaymiz. Endi uni to'g'ri qurishimga ishonch hosil qilish uchun men haqiqiy olmosni bu yerga qo'yaman. Shunda uning qanday ko'rinishini ko'raman. Mayli, keling, buni bajaraylik. Lekin buni qanday ketishini bilmayman. Aytmoqchimanki, men to'g'ri bajaryapman. Yaxshi, biz deyarli tugatdik va ajoyib. Keling, qanday ko'rinar ekan? Xo'p, bu yerga kelamiz. Yaxshi, bu haqiqiy olmos rudasidek ko'rinyapti. O'zim bilan faxrlanib ketdim. Endi borib olmos rudasining qolgan qismini yakunlashimiz kerak. Yaxshi, bitta ulkan rudani qurishni tugatdik. Endi qolganlarni qurishga kirishamiz. Oltin rudadan boshlaymiz. Hamda temir rudasini quramiz. Va albatta uning yoniga ulkan lapisni quramiz. Va nihoyat ulkan redstone rudasi. Xuddi shu tarzda ulkan rudalarning hammasini qurdik. Demak, biz hozirgacha to'plagan barcha rudalarni nihoyat joylashtirishimiz mumkin. Shunday ekan, buni shunday tarzda qilamiz. Va bu yerda juda ham ko'p rudalar bor. Ba'zi tez hisob-kitoblarni amalga oshirib, men hozirgacha jami 15700 va 4 ta ruda to'plaganimizni aniqladim. Aytmoqchimanki, agar hozir bizda shuncha bo'lsa, 100 ming blokni qazib bo'lgach nima bo'lishini tasavvur qiling.
Va men bularning barchasini Fortune 3 kirkasi bilan qazib olsak qanchalik boyib ketishimizni ko'rishni kutolmayman.